Assalomu alaykum. YouTube'dagi Notibus kanalimizning muxlislari. Nazariya quruqdir do'stim, ammo yashnar hayot daraxti. Yogan Wolfgang Goethe zo'r qilib aytganda Faustdan Mefistofel tilidan bu gapni. Nazariy ma'lumot bilan amaliy mashg'ulot ishqi becha guldek bir-biriga aqdi nikoh qilinmasa, mohiyat yo'q. Ilm amal bilan qudratli. Demak, nazariya va amaliyotni uyg'unligini bilamiz. Nazariy ma'lumot haqida birinchi qismda gapirdik. Endi esa amaliy mashg'ulot. Diqqat bilan qarang. Har kim o'zi bemalol bir so'zni, shu so'zni ta'rifini keltira olaman, ma'nodoshlarini bilaman degan mazmunda so'zlarni tanlab turibdilar. Qani shu so'zlarda keyin bog'lash holatini qilamiz. Sizni so'zingiz qaysi? Tarbiya. Tarbiya. Chechak. Baland ovozda. Psixologiya. Psixologiya. Iqtisodiyot. Talaba. Chehra. Avtomatika. Ta'lim. Ta'lim. Yaxshi. Mana bo'ldi. Demak, tushundik. Endi o'rin almashing. Qarab turing. Sizlarga ham vazifa bor. Qarang. Har bitta so'zni, demak, ma'nodoshini aytib borsak ham yaxshi bo'ladi. Qaysi so'z edi sizda? Inglizchasi va ruschasi. Ekonom. Xo'p. Amerikanomiga. Xo'p, yaxshi. Endi siz. Chechak. Ingliz tilida flower. Flower. Rus tilida svetok. Xo'p. Psixologiya. O'zbekchasi ham, inglizchasi ham, ruschasi ham psixologiya. Angliski psixologiya. Aha. Ruscha. Yaxshi. Juda yaxshi. Xo'p. Tarbiya inglizchasiga education, ruschasiga воспитание. Воспитание. Chehra degandim. Xo'p. Ruschada litso. Inglizchasini face. Face, ha. Yana. Talaba, ruschasiga student, inglizchasiga ham student. Student, student. Student, ha. A. Ta'lim. Education. Ha, siz. Avtomatika, avtomatik. Yaxshi. Endi mana hozir so'zlar aytildi. Endi shunday bir holat boshlanadi so'z. Buyoq shuni chiroyli bitta jumla tuzadi va har kim shu gapiriladigan gaplarni so'zini takrorlamaydi. Yodida saqlaydi, o'zining so'zini aytadi. Bog'laydi. Har bittasi bitta jumlada. Demak, 7 ta jumla bu matn degani, tekst degani. Qaysi so'z edi sizdan? Iqtisodiyot. Iqtisodiyot shunday bir ayting. Demak, iqtisodiyot degan so'z shu jumlangizda ishtirok etgan. Jumla to'laroq bo'lsin. Avval iqtisodiyot, keyin siyosat degan jumla, degan maqola hamma ma'nosini biladi va anglab yetadi. Xo'p, rahmat. Endi siz shu gapga bog'laysiz. O'zingiz so'zingizni qo'shib yuborasiz keyin. Lekin uni aynan takrorlab yana iqtisodiyot deya shart emas, sizlarga ham tegishli. Marhamat. Hozirgi zamonaviy kunimizda ta'limga berilayotgan islohotlar inson qalbida chechakdek porlab turibdi. Ochilyapti deydi, ha, barakalla, yaxshi. Xo'p. Psixologiya hamma sohada ustuvordir. Xohlang iqtisodiyot bo'lsin, xohlang inson ruhiyati bo'lsin, xohlang hattoki oddiy bir gul tanlagan insonning ham psixologiyasini tanlagan gulga qarab aniqlab olsa bo'ladi. Barakalla. Rahmat. Ta'lim bu iqtisodiyotdan boshlab to psixologiyagacha o'qitilishi kerak deb o'ylayman, chunki hozirgi zamonaviy dunyoda o'sha insonlar hozir texnologiya tomonidan juda ham ko'p chalg'ib ketishyapti va o'sha yosh katta odamlar yoshlarga ta'lim berishda har bitta jihatga e'tibor bergan holatda o'sha bolalarning qalbida chechak otishga yordam berish kerak. Tarbiya. Mazmunni saqlasangiz bo'ldi. Yangi O'zbekistonda ta'lim berayotgan ustozlarimizga qanaqangi bilimli va chiroyli ta'lim berayotganligi talabalarning chehrasida namoyon. Yaxshi, xo'p. Hozirgi jamiyatimizdagi talabalarning yuz chehrasidan boqib turib, ularning iqtisodiyot sohasi yoki psixologiya sohasi yoki qaysi yo'nalishda yutuq ekanligini ko'rishimiz mumkin. Barakalla. Mana ko'rdingizmi? Ha, yaxshi. Hozirgi ta'lim jarayonlarida iqtisodiyot yoki boshqa sohalarda ham rivojlanish bor. Bo'ldi, yaxshi. Xo'p, bog'langanda. Xo'p, ishlab chiqarish sanoatida avtomatikani o'rni beqiyosdir. Albatta, avtomatlashtirish uchun yoki avtomatikani ancha rivojlanishida
bunga birinchi navbatda iqtisodiyotning o'rni va avtomatikani rivojlantirishga hisob yetishib kelayotgan kadrlarni talabalarni ga berilayotgan bilimlarni ularga psixologiyasi va jumla shunday kelmay qoladida ba'zan uchini ipini topolmay qolasiz boshida boshlanganini. Shuning uchun siz lag'ma yegan paytda mana shunaqa yeysizmi? Qanaqa yeysiz? Bo'lasiz yoki bunaqa? Ko'rdingizmi? Xuddi shunga o'xshab turib jumla cho'zilib ketsa eshituvchiga ham malol keladi, aytuvchini o'zi ham uchini ipini topolmay qoladi. Hop. Bo'ldi-a? Endi qarang, endi o'rdan mashinada. Kim bitta yaxlit o'rnidan mashinada. O'ting. Shundan matn tuzib qarang. Men qanday qilib bog'layman? Qarang. Kimni yoniga borsam shunday qo'lim tegizdimmi? So'zingizni ayting. Tarbiya biz uchun yo hayot yo mamot mazmunida Abdulla Avloniyning gapi behuda emas. Ta'limsiz berilgan tarbiya yoki tarbiyasiz berilgan ta'limni mohiyati yo'q. Ular bir-biri bilan omiqda ekanligini biz yaxshi bilamiz. Har qanday talaba ana shu tushunchani bilgan paytdagina jamiyatning rivojlanishi haqida gap bo'ladi. Demak, ta'limsiz berilgan tarbiya jinnining qo'lidagi qilichdir degan gap buda behuda emas. Tarbiyaning o'rni sharqona mentalitetda alohida mohiyat kasb etishini bilishimiz kerak. Bu so'zlarni aytgan paytda tinglayotgan insonning yuzi ko'zidagi chehrasidagi nim tabassumni ko'rsak, gapirayotgan gapimizda haqqoniylik borligini biz ilg'ab olamiz. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Qanday bo'lmasin, barcha ishlab chiqarish jarayonida avtomatikaning o'z o'rni bor. Biz avtomatik tarzda gapirishimiz bor. Notiqlik ham avtomatik yo'sinda bo'lishi uchun biz so'z boyligiga ko'proq ega bo'lishimiz kerak. Chechakning o'z o'rni bu insonni yuzi ko'zidagi tabassum va oldagi mana bu turgan gullarda ham qandaydir ma'noda chechak ham o'ziga xos bir talabi bor. Uni suvi, uni harorati, havosi bo'lmasa, nazmi navosi ham, go'zalligi ham bo'lmaydi degan fikrni biz anglab olamiz. Demak, iqtisodiyot jamiyat hayotining tanasi bo'lsa, ma'naviyat uning joni va ruhidir degan prezidentimizning o'g'itlarini biz doim eslab turishimiz shart. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Insonning ruhiy dunyosi psixologiya bilan bog'lanar ekan, demak, psixolingvistika notiqlik san'atining asosi ekanligini bilmaslik mumkin emas. Siz ham tez gapirasiz, ham temp bilan. Faqat uni nima qilib tez-tez bog'lash kerak. So'z boyligiga ega bo'lish kerak. Keyin bog'lash va boshlash san'ati bor. Boshlashda gapirish mumkin, yodlab oling. Bog'lash deganda demak o'ylaysiz. Nima mumkin, nima mumkin emas. Ba'zan so'z kelmay turishi mumkin. Lekin ko'proq shu mashqni qilsangiz boshqacha bo'ladi. Oshiqni ishq toblasa, notiqni mashq toblaydi. Bugun ustozlarning so'zlarni tanlashi va bog'lashida o'ziga xos mahorat borligini bilaman. Demak, ta'lim tarbiya bevosita siz bilan ekan. Biz talabalarga o'ziga xos mantiqni ham, fanni ham, bilimni ham yetkaza olish mahoratiga ega bo'lsak, bu demak kommunikativ kompetentlik. Bu esa pedagogik mahoratning o'zagi ham o'zanidir. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Joyiga kelganlar.